Samarqand viloyati yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari tomonidan noma'lum shaxs tomonidan sodir etilgan jinoyat fosh etildi. Joriy yilning 5-aprel kuniga o'tar kechasi Samarqand viloyati Bulung'ur tumani Istiqlol mahallasi Ibn Sino ko'chasi 39-uy yonida noma'lum shaxs mulk egasi tomonidan qoldirilgan Spark rusumli transport vositasini olib qochgan. Yo'l harakati xavfsizligi va jinoyat qidiruv boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlikda olib borilgan tezkor qidiruv tadbirlari natijasida ushbu jinoyatni Bulung'ur tumani Yangiqo'rg'on mufayida yashovchi 57 yoshli shaxs tomonidan sodir etilganligi aniqlanib, Spark rusumli transport vositasi Bulung'ur tumani Zarafshon mahallasida ushlangan. Mazkur holat yuzasidan tergov bo'limi tomonidan Jinoyat kodeksining 267-moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Ushbu holat yuzasidan Spark rusumli avtomashinani olib qochgan shaxsga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanib, hozirgi kunda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. 2023-yil 4-aprel kuni spirtli ichimlik ichib ustida nos chekkanligim sababli yo'lda birovning oq Spark mashinasi turganda o'shanga o'tirib men rulni boshqarganman. Lekin o'zim bilmagan holda shu rulni boshqardim. Rulda uxlab qolganman. Keyin bir yaxshi inson kelib, meni uyg'otib, uyimga olib borib tashlagan. Men bu qilgan ishimdan pushaymonman. Qolgan barcha shoferlarga, rul boshqaruvchi insonlarga ishib rulga o'tirmasligini tavsiya qilaman. Qilgan ishimdan pushaymonman. Yuqoridagilarga ko'ra barchangizdan o'zingizni mulkingiz bo'lgan avtomobilingizga e'tiborli bo'lishingizni, ochiq va kalitini qoldirib tashlab ketmasligingizni, avtomoykalarda va avtomobillarga texnik xizmat ko'rsatish shoxobchalarida transport vositangizni boshqa shaxslarga ishonib topshirib ketmasligingiz bo'yicha yana bir bor ogohlikka chaqiramiz.